Newcastle o'quv markazida o'qishning 3 ta ustunlik tarafi yoki nega aynan Newcastle? Birinchidan, qulay lokatsiya. Markazimiz Kalinskiy yo'li bo'yidagi Qumu universiteti ro'parasida joylashgan. Ikkinchidan, qulay shinam auditoriyalar. Kerakli zamonaviy jihozlar va konditsioner sovutgichlari bilan jihozlangan. Uchinchidan, eng muhim jihatlaridan biri malakali o'qituvchilar. Bizning o'qituvchilarimiz IELTS'dan 7.5-8.5 darajalarga ega va eng muhimlaridan biri 2 yillik ish stajiga egadir.